Asqar, Asqar! Yaxshilar aka. Qo'rqitib yubording odam. Ketdi, yur choyxonaga. Yo, bormayman, o'rtoq. Nima? Pulim yo'q. Keyingi safar boravergan. Hay, yo'q, o'rtoq, majbur boraman. Ya, ko'rdi. To'lab yuboraman, to'lab yuboraman deb 4,5 million odam ko'rsatib qo'ydi. Bo'pti, bo'pti, to'xtab qilamiz. Mana pul 200 000. Hop. Shay, choyxonaga boramiz. Hop. Bu yerda hamma biladi sani puling yo'qligini. Bu safar menga pul bor deyman, hamma hayron bo'lib qoladi, tushundingmi? Ha, unda mayli, ketdik. Ketdi, yur. Shoshilmay, choyxonaga boraylik. Oldingisini hissasini chiqaraman. Tog'am, suv nima deyapti? Suv вообще odam yirtyapti. Yondiryapti. Gapirma вообще. Ha, uni qara. Ya, yana puli yo'q gaday kelyapti. Ya, bolalar, hormanglar. Yaxshi keldinglarmi? Siz zo'rmisizlar? Shashlik etdinglarmi, nima etdinglar? Etdi, jansi qiyma. Ha, qolgan bolalar qani? Kelyapti sekin yo'lda. Ha, kelsin bo'lmasa. Заказ berib qo'yganmiz. Choyxonadan chiqibdi, basseynga borsak nima deysanlar? O, bolalar. Hisobladim, o'tirishimiz 100 000 so'mdan tushibdi, jigarlar. 100 000dan? Bolalar, menda karta. Menda ham karta. Manga ham to'lab tur, o'rtoq. Puling bo'lmasa nimaga kelasan choyxonaga? Pas. Mana ikki xalq bolalar. Ey, nima haqi?